Uni saharni kallasida bu hovli jonivorni ham sipirish kerak. Agar qaynonang mabodo sizga mandan chang topolsalar bormi, uylarni boshlari ko'tarib, voy, mehmon kelsa nima qilardim? Voyjon. Qaynona bo'lgisi kelib qoldimi? Ja, jo'shqingiz balandku qaynona bo'lishga. Manga qarang, o'ralmashamiz hali. Siz qaynona, man kelin. Mayli. Ha, xursand bo'lmay qoling. Ko'ramiz, qani, qaynona bo'lish osonmikin. Bo'laman. Qani, kelin boshi, bir qo'lingizdan qo'l bola oshinglovchi. Oyijon, oshni qovurayotganda bu bilan qo'lingmi yoki bu bilanmi? Oyijon, tuz anaqa kichkina qoshiqda solingmi yoki katta qoshiqda solingmi? Hozir bu kelin ro'zg'orimni o'yib yuboradi. Oldimga tushing. Hoy kelin, orqamni bir uqalavoring. Nima? Ko'nglingiz ham nimadan tusiydi? Voy, oyijon, kechirasiz, berilib ketibman. Sevmaydi, sevadi. Kelin boshi, bir qo'lchalaringizni o'ynatib, огород tozalab yuboringchi. Bo'ladi, oyijon. Voy, oyijon, bungacha bog'bonni qo'llarim kerak. Ha, bog'bon kerakligini bilarkansiz u, ama o'z qo'llarim bilan qilaman bu ishni. Kelinlik desam chiqib qoldimi? E? Kibr bo'lib ketarkansiz qayni bo'lsangiz. E, boshda olib to'rga kelin. Menga qarang, hamma o'z o'rnini bilsin. Beravermanmi? Beravermanmi deman sizga. Boshim terlagan berolmayman. Voy, mana boshqa joyim terlagan. Sizni bosh Mehriban aileyik biz, mehriban aileyik, gelin dostlar degan.